Usta, hormang. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Charchamayapsizmi? Yeb. Usta, ishlarni xudo xohlasa yorib qo'yibsiz. Gap so'z bo'lishi mumkin emas. Mebelchi kanalimizda premyera, sababi usta Muhriddin ishlarini birinchi marotaba kanalga joylayapmiz. Usta aytyapti, aka, xudo xohlasa arzon narxda bo'ladi. Vodiy bo'ylab доставка si mutlaqo tekin bo'ladi. Usta, bugun ham bir xalqimizga, bizni mebelchi kanalimiz obunachilariga chiroyli narxda qilib bermasangiz bo'lmaydi. Xudo xohlasa, aka, obunachilar xursand bo'ladi. Layk bosib, подписка bosib turishsa, aka, xudo xohlasa qo'ldan kelgancha chiroyli narxda qilib beramiz. Gap yo'q. Do'stlar, usta mana shu o'zi xonadonida ishlab chiqaradi. Birinchi qo'l, narxlari juda ham arzon narxda bo'ladi. Laykni bosib qo'llab-quvvatlab tursanglar, xudo xohlasa mana shu joydan video обзор bo'ladi. Yong'oq materialda qilinganlardan tortib, российский листва yog'ochda qilingan modellar ham bor. Narxlarini eshitganinglarda o'zinglar ham maza ko'rasizlar. Usta, xudo xohlasa bugun kanalimiz xalqni xursand qilamiz degan umiddaman. Xudo xohlasa, aka. Gap yo'q. Usta, xudo xohlasa обзор ni boshladik. Доставка xizmatlarimiz qanday bo'ladi? Aka, biz доставка larimiz siz obunachilarga vodiy bo'ylab yetkazib beramiz. Qolgan joylarga kelishilgan holatda qilib beramiz. Xo'p, ishlab chiqarish manzilini ham bir qator aytib beramiz. Manzilimiz Andijon viloyati Oltinko'l tumani, Maslahat qishlog'ida turibmiz, aka. Usta, обзор ni boshlashdan oldin juda ko'pchilik bilmayapti. Mana shu stollaringizni qanday qilsa xontaxta bo'ladi? Shuni bitta Bo'laveradi. ko'rsatib Shuni bersangiz yechimiga nima aka deysiz? Bitta mana yakka stol qo'yib qo'yganmiz. Shuni hozir bitta ko'rsatib o'tib ketamiz. Bu qotirilmaydi, shuni ko'tarib turiladi, aka. Shuni yotqiziladi. Peshxon qilib ishlatsa bo'laveradi, aka. Gap yo'q. Do'stlar, mana shu 12 talik stolga yerda o'tiradigan bo'lsa, 14 tadan 15 tagacha odam sig'ishi mumkin. Bemalol sig'averadi, aka. Usta, birinchi mana shu 24 talik komplektdan boshlayveramizmi bo'lmasa? Bo'laveradi, aka. Gap yo'q. Buni размер lari nechiga nechi qilib ishlangan buniki? Размер i, aka, 2.75 dan ikkita 5,5 metr qilib tayyorlangan, aka. 5,5 metr. 24 ta stul. Xohlasa ikkita отдельный qilib ishlatsa ham bo'laveradi, xohlasa bitta qilib qo'ysa ham bo'laveradi, aka. Hozir, do'stlar, bitta narsa, mana 24 talik komplekt necha metr joyga sig'adi? 8 metr yo'lga tushaveradi, aka. 8 metr joyga tushadi. Agar sizlarda 4 metrdan yoki 5 metrdan boshqa zallar bo'ladigan bo'lsa, mana shu joydan ikkiga Ikkiga bo'lib bo'lib turib, ishlatsa ham bo'laveradi. ikkita uyga olib chiqib foydalansa ham bo'ladi. Mana shunisi zo'r imkoniyat, sababi 24 talik eng zo'r ketadigan modellardan hisoblanadi. Xo'p, 5,5 metrga 1,10 1,10. Xontaxta bo'ladi. Xontaxta bo'ladi, aka. Bu ishimiz российский листва yog'ochda bo'lgan. Российский листва yog'och. Gap yo'q, lekin zo'r chiqdi. Signallar 9 santimetr отложительный materialda qilingan, chester tuymali qilingan. Bu ishlarning hammasi oqqa parda брошка qilingan, aka. Parda брошка largacha bor. Parda брошка sigacha bor, aka. Usta, mana shu 24 talik nechi pulga beramiz endi? Aka, 6 million 400 ming so'mga chiqarib beramiz. 6 million 400. 6 million 400 ming. 5 ta oladigan gap bu. Доставка si Eng kami ichida 7 vodiy million bo'ylab. aytadi degandim, do'stlar. 6 million 400 ming so'm kamiga vodiy bo'ladi, доставка si ham bor. Usta, ranglarini o'zgartiraveramiz a? Rangida, pulida farqi bo'lmaydi, aka, rangi o'zgaraveradi. Bu yoqdan assortimentlar tayyorlab qo'yganmiz. Ularni ham ko'rsatamiz. Ularimiz endi 12 taliklar ekan. Ha. Bular 12 talik, aka. Aha, gap yo'q. 12 talik modellar. Nechiga necha bu размер lar? 1,10 ga 2.75, aka. 1,10 ga Taxta bo'ladi. 2.75. Bu ham серый material qo'yganmiz shampanga. Bu shampan цвет ekan. Shampan цвет, aka. Orqalari parda брошка bularni ham hammasini. Gap yo'q. Nechi pulga beramiz, usta, 3 buni? million 200 ming so'mga chiqarib beramiz 12 taligini, aka. 3 million 200. 200 ming so'm. 3 million 200 ming so'm. Xuddi shuni oqidan ekan. Xuddi shuni oqi bu, aka. Mana oq rangidan yoqtirganlarga oqini tavsiya qilamiz. Bu ham 3 million 200 ming. Rangida pul o'zgarmaydi, aka. Ha, Xudo mana hozir xohlasa. Ranglari, materiallari o'zgaryapti, lekin narxi bir xil Narxi chiqaveradi. O'zgarmaydi, xudo xohlasa, aka. Bular nimaga o'rab qo'yilgan deb anaqa qilishmasin, bular, xudo xohlasa, aka, заказ ga tayyorlangan ishlar. Заказ ga bo'lgan ishlar, Ha. buni buyurtma asosida. Buyurtma. Hozir videodan keyin, xudo xohlasa, buni chiqarib yuboramiz. Bu yerda juda ko'p заказ da qilingan, bitta yerga chiqarib yuboradigan ishlarimiz, aka. Bu ham shampan цвет. Bu ham shampan цвет, matosi boshqacha. Matosi boshqacha. Bu ham 3 million 200. Bu ham 3 million 200 ming so'm, aka. Bu haligi xontaxta qilib qo'ygan Bu stolimiz. xontaxta qilib qo'yganimiz, aka. Do'stlar, mana e'tibor beringlar, xontaxta bo'lsa, maza qilib o'tiradi yerda ham, stolda, stulda ham o'tirsa bo'laveradi. Xo'p, bu tomondan ketyapti. Bu tomon yong'og'imiz boshlandi, aka, xudo xohlasa. Yong'oq modellarimiz ham keldik mana. Bu yerda assortiment juda ham ko'p. Birinchi мебельный цвет dan boshlayveramiz. Bo'laveradi, aka. Bu мебельный цвет imiz. Plankali, Gap yo'q. atirgul plankali qilingan, aka. Orqalariga ham gullari kelgan. 100% yong'oqda qilingan, aka, bu ish. Materiallar yaxshisidan qo'yildi. Material zo'r, xudo xohlasa. Zinasi 12 santimetr qilingan, aka. 12 santimetr. Bu atirgul plankalik. Atirgul plankali. 100% yong'oq. 100% yong'oq, Stol aka. nechiga nechi, usta, buniki? 320 ga 1,17, aka. 320 ga 1,17. Gap yo'q. Buni nechi pulga beramiz endi? Buni, aka, 6 Chiroyli million narxda 400 ming bering. so'm qilib beramiz, 6 aka. million 400. Gap yo'q. Vodiy bo'ylab доставка si Доставка miz bor. ichida, xudo xohlasa aka. Endi hozir boshqa viloyatlarga ham, misol, 12 ta viloyatga imkoniyati bor. Chiroyli qilib упаковка qilib yetkazib beriladi. Упаковка si bizni bo'ynimizga aka. Arzon shopir topib beramiz. Shopirlarimiz bor, xudo xohlasa aka. Usta, yana bitta narsani so'ramabman. Misol, Qirg'izistondan ham ko'pchilik ko'radi bizni, Tojikistondan ham ko'pchilik ko'radi. Ularga ham imkoni bormi? Bor, imkoniyat qilib beryapmiz, chiqarib beryapmiz kargo qilib. Kargo orqali chiqarib beriladi. Chiqarib beramiz aka. Gap yo'q. Xo'p, keyingimiz. Bu shampan цвет aka, Cobra 12. Cobra 12. Bu ham chester tuymalik qilingan, 12 santr сиденья si aka. Orqasi mana parda брошка Bu ham qilingan. yong'oq, 100% yong'oq hammasi aka. Bu ham yong'oq. Bitta ko'ringlar, mana qora patinalar bilan ishlovlari qilingan. Xo'p, stol 320 ga 1.20. 20. Bu ham xon taxta Xon bo'ladi. taxta bo'ladi aka. Usta, sizga telefon qilib, mana shu modellarga bizga смола qo'yib bering desa, смола ham qo'yib chiqarib beramiz. Смола qo'yganmiz, смола ham Ha, turibdi. смола lar ham mana bu tomonda Ko'rsatib bor ekan. ketamiz hozir. Video davomida ko'rsatamiz, Ko'rsatamiz. do'stlar. Usta, Kobrani nechi pulga beramiz Monikani? Aka, Ana shu 6 million 100 ming so'm qilib beraveramiz aka. 6 million 100. Gap yo'q. Do'stlar, вообще arzon narxda bo'lyapti. Tavsiya qilamiz. Sababi biz aka birinchi qo'lmiz. O'zimiz oilaviy ishlab chiqaramiz. Oilaviy. Ha, Shuni hisobiga narxi arzon. Narxi arzon, shuni hisobiga haligi nimaga O'zinglarda texnika borligi uchun, Labo labo bo'ylab ha, mashinasi yetkazib borligi uchun berishimiz ham shu. gap yo'q. Endi haligi nimaga arzon, mator, materiali boshqachami degan savollar bo'lmasin demoqchiman. Gap yo'q, tushunarli. Bu ham Cobra 12miz aka. Bu ham Cobra 12. Cobra 12. Materiallar Atacento material. Atacento material, 12 santimetr сиденья. Hamma yo'q, oz parda брошка aka hammasi. Parda брошка. Gap yo'q. 100% yong'oq, xudo xohlasa aka. Bu ham 6 million 100. Hammasi narxi bir xil aka. Xo'p, bu ham xuddi shuni расцветка si, materiali Bu boshqachasi. Bambuk gul aka. Ha, gulida farq. Gulida farqi bor. Gulda farqi bor. Shu gulida farqi bor xolos mana aka. Gullar o'zgarsa narxga ta'sir qiladimi? Narxiga ta'sir qilmaydi. Bir xil chiqaveradi. Bir xil chiqaveradi. Xo'p, e'tibor beringlar. Bunimiz mana bambuk gul ekan, bunimiz Monika Monika gul. Gul. Qaysi biri ma'qul kelsa, ustaga telefon qilsanglar chiqarib beraveradi. Chiqarib beraveramiz. Orqalari parda брошка. Hammasida bor aka mana. Bularimiz ham 6 million 100. Narxida nimasi yo'q aka. Usta, mana shu modelingiz yoqyapti-da, lekin arzonrog'ini so'rashib qolsa, qanaqa yog'ochdan qilib bera olasiz yana? Terakdan qilib bera olmaymiz. Baka terakdan, Baka ha? terakdan. Baka teragi ham bor, unda narxi arzonroq chiqadi. Narxi arzonroq chiqadi. Telefon qilsa undan ham imkoni bor. Xo'p, endi mana bu tomonga o'tamiz. Bu tomondagi ishlarimiz ham go'zal chiqqan. Bu qoplamamiz aka. Qoplama. Bambuk qoplamamiz bu. Gap yo'q. Orqada parda брошка. 100% yong'oq aka hammasi, xudo xohlasa. 100% yong'oq. Bu ham chiroyli chiqibdi. Bu endi mana hozir ko'rsatgan bambukni qoplamali Qoplamasi bu. versiyasi ekan bu. Xon taxta bo'ladi. Xon taxta bo'ladi aka. Xon taxta bo'ladi. Usta, endi bu qoplamalilarimiz nechi pul chiqadi endi? Buni 6 million 200 ming so'm qilib beramiz aka. 6 million 200. Hozir 100 ming so'm farq qilyapti. 100 ming so'm farq qiladi materialga, materialiga. Do'stlar, mana bu holati bilan bu holatida 100 ming so'm farq qilyapti 6 million 200 ming so'mga. Xohlasanglar bu holatda, Xohlasanglar xohlasanglar bu holatda. bu holatda olsanglar bo'laveradi. Lekin ustaga gap yo'q, arzon narx aytyapti. Bunimiz ham 12 ekan, a? Cobra 12 oq жемчуг rangi aka. Ha, жемчуг ni ham so'raydiganlar ko'p. Ha. Bitta ko'rsatamiz. Gap yo'q. Bu ham 6 million 100. Bu ham 6 million 100 ming so'm aka. Buni ham hali birinchida arzonroq modelni 24 talisini ko'rsatdik-ku. Xuddi shunga o'xshatib 24 talik ham chiqarib bera olasiz. Aka, buni cheksiz tayyorlab beraveramiz uyini размер iga qarab. Ha, misol 18 talik Ha, desa, hozir videoda aytdim-ku, bu mana ko'p o'ralgan. Bu yerda bu bor, nariyoqlarda bor. Bir Hammasi 10 заказ. komplekti bitta magazinga chiqarayotgan ishlarimiz. Ha, hozir magazinga chiqib ketdik. Magazinga hozir videodan keyin xudo xohlasa chiqarib yuboradigan ishlarimiz aka bular. Demak, оптом ga ham ishlayverasiz. Оптом ga ham ishlayveramiz aka, xudo xohlasa narxini kelishamiz. Endi Sotadigan misol nima? bitta olganda 10 ta 10 ta olaman desa, iloji boricha yana narxidan Narxini kelishiladi. chiroyli qilib kelishtirib beramiz aka. Xo'p, gap yo'q. Bunimiz endi Bu qoplama 12 aka bu. Qoplama 12. Gap yo'q. Endi mana смола lik. Bu смола li aka. Смола dan bizga kerak deganlarga смола ligi bor. Agar без смола bo'lsa 6 million 200 chiqyapti. 6 million 100 ming so'm. 6 million 100 ming so'm. Bu qoplamasi 6 million 200 ming chiqyapti. Ha, endi смола li bo'lib qolsa-chi? 6 million 800 ming so'mga chiqaveramiz mana shu смола dan. Shu turishi 6 million 800. Ha, смола. Смола bilan. Xonlari mana o'yma qilib chiroyli qilib chiqarilgan aka. Xonlari o'yma ekan. Agar narigi tomondan modellar ham agar kerak yoqib qolsa, misol mana bu gulni o'rniga shunaqa o'ymali qilib bering deb qolsa, do'stlar, Qilib beraveramiz buni. Qilib beraveradi. 6 million 800. Ha, Ranglar смола si. o'zgaraveradi. Rangi o'zgaraveradi. Xullas, parda обой ga moslab chiqarib bera olasiz. Ha, xohlagan Yoqib qolsa xohlaganiga simalab qo'yib tayyorlab beraveramiz. Ha, tushunarli. Endi mana yana bitta zo'r model bor shu yerda. Buni ham bitta ko'rsatamiz. 3D'miz aka. 3D, ha. Oyoqlari naqshli 3D varianti o'yilgan, shuni hisobiga 3D deyiladi. Bu ham 12 taligi. Bu ham 12 tali aka. Assortiment bomba ekan. So'raganinglardan bor. Ish ko'p, xudo xohlasa aka. Kunini ham iloji boricha tezlashtirib chiqarib beramiz. Necha kunda bo'lyapti, usta, заказ? Uzog'i bir haftada bo'lyapti. Uzoq, ha? Ha. Uzog'i bir haftada bo'lyapti. Xo'p. Monika 3D ni necha pulga beramiz? Cobra 3D ni. 100% yong'oqda. Bambuk gul. Bambuk gul aka gullari 100% yong'oq. Chizgan 12 sm chester qilib ishlangan. Bu ham parda брошка, hamma yo'q aka. Orqalari parda брошка. Ha. Buni aka 6 million 600 ming so'm chiqarib beramiz aka. 6 million 600. Vodiy bo'ylab доставка miz ichida, qolgan joylar kelishilgan holatda chiqarib beramiz aka. Gap yo'q. Xo'p, usta, yana nima ma'lumot bersak, berishimiz qoldi. Bir xudo xohlasa, menimcha, hamma ma'lumotlarni Ma'lumotini berdik. Telefon qilishadi aka. Telefon raqamimizda Telegram, WhatsApp bor. Bor aka. Telefon qilishadi. Savollarga javoblarni beraveramiz aka. Endi sizga telefon qilib maslahatlashib, Maslahatlashib yoki nechtalik tushadi meni uyimga, uyini размер ini aytsa, shunga qarab 12 talik, 16 talik, 18 talik qilib размер larini aytib chiroyli qilib tayyorlab beraveramiz. Parda bo'ylariga moslab. Tushunarli bo'ldi. Xullas, usta Muhriddinga telefon qilaverasizlar. 24 soat xizmatinglarda bo'ladi. Usta, sizga ham katta rahmat. Aka, rahmat Sog' hammaga. bo'linglar, salomat bo'ling. Salomat bo'ling.